Assalomu alaykum kanalimizning qadrdon muxlislari. Inson tanasidagi eng katta a'zo sizningcha qaysi? Bu to'g'ri chakdir. Uning uzunligi kishi bo'yidan 2 barobar uzun. U buralib joylashganligi sababli ham qorin bo'shlig'iga sig'adi. Bir tuxum hujayradan paydo bo'lgan egizaklar bir-biriga shu darajada o'xshashki, ularda hattoki qon guruhi ham bir xil bo'lishi mumkin. Ona qornida homila raqsga tushishi mumkinligi haqida eshitganmisiz? Balki shuning uchun ham mutaxassislar homiladorlikda yoqimli kuy qo'shiqlar tinglashni tavsiya qilishsa ajab emas. Inson terisining har bir kvadrat santimetr bo'lagida 230-250 dan ortiq ter bezlari, 140 dan ortiq nerv hujayralari bor. Mana shuning uchun ham inson ko'p terlaydi va terining sezuvchanlik xususiyati yuqori hisoblanadi. Miya kunduzgiga qaraganda kechasi yaxshi ishlashini bilasizmi? Inson uyqu holatida mutlaqo o'chgan vaqtda ham miya o'z faoliyatini to'xtatmaydi. Shu sababli kunduzi ko'rgan yoki eshitgan narsalarimiz ba'zida tushimizga kiradi. Ya'ni miya kun davomida qabul qilingan axborotni hattoki uyqu holatida ham tahlil qilishdan to'xtamaydi. Biz uyquda bo'lganligimiz sababli uning bu xususiyatini sezmaymiz. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izoh qoldiring. Salomat bo'ling.